Obunachilar, linaligidan so'raganlarga linali qo'zilardan ham yetib keldi. 3 oylik, 4 oylik qo'chqorlar ham o'sha tozasidan bor, urg'ochini ham tozalaridan bor. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Qo'yni bir 500 bosh qo'y bor. Hammasini ko'rsatamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum, kanalimizda Shadiy obunachilar, chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunlarimizga chorshanba, 17-iyun. Hop, mana xudo xolasa toza qo'zi so'raganlarga tozalaridan, xudo xolasa, olib kelib qo'ydik, linaliklaridan. Obunachilar, mana quloqlar ham ko'ryapsizlar, garbons hamma yo'g'i joyida. Mana shu qo'chqorlarimiz ham, mana dumbarazizlarni qaranglar. Mana hamma yo'g'i joyida. Mana garbonslarga e'tibor beramiz, quloqlariga, mana haqiqiy toza 4 oylik mana shu qo'zimiz, obunachilar. Mana kimga qiziq bo'lsa, qo'yni tangan odamga sotilaveradi, xudo xolasa. Lokatsiyalar tashlab beriladi. Tepa qo'rg'onda eng katta o'sha qo'rada, xudo xolasa, mana olib chiqib qo'ydik sizlarga. Tanlab tanlab olib ketsalar ham bo'ladi, xudo xolasa. Bu yerda 7 ta qo'chqori bor. Qolgani urg'och, hammasi, obunachilar, mana. Shu zotga ko'paytiraman deganlarga o'ta tiniqlardan, to'ni toza, qoni tozasidan so'raganlarga, xudo xolasa, yetib kelgan mana. Qo'chqor qo'zi ham bor ichida, toza o'sha zotga qilib olgan, quloq tashlashlarni qaranglar, jonivorlarni. Haqiqiy toza. Otasi ham, enasi ham lenali, xudo xolasa, mana. Toza qonlisidan boqaman deganlar, mana. Dumbarazizlarni ko'ryapsizlar, hammasi чётки, xudo xolasa. Obunachilar, to'llariga ham e'tibor berasizlar, mana bu quloq tashlashlariga ham e'tiborni beraverasizlar. Garbonus, dumbaraziz hamma yo'g'i joyida. Xo'p, bu yerda soni 16 dona, obunachilar, hammasini olganga 600 dollardan beriladi. Tanlab olishga, obunachilar, kelishiladi. Mana toza narsalar, haqiqiy, mana zotga so'raganlarga. Hop, bo'lmasam keyingilarni ko'rsatamiz, oxirigacha kuzatib turaverasizlar. Bu yerda ярочка so'raganlarga qo'chqorga qo'shishga tayyor variantlar, obunachilar. Bu yerda o'sha tish yorgan, tish chiqargan, tug'magan variantlari, xudo xolasa, mana. Bu qaranglar, toza Bishkekniki, Qirg'izistonniki, mana. Qo'ylar qaranglar, o'ta sifatli, o'ta chiroyli. Bu yerda bir 15 dona bor, xudo xolasa. Любой payt kelaverasizlar. U bu yerda tugab qoladi degani emas. Obunachilar, bizga bir kunda 500 ta qo'y sotilsa, 500 ta kirib keladi. Xudo xolasa, mana. Toza narsalar. Quloqlarga e'tibor beramiz. Garbonus, ayniqsa suyaklariga, dumbarazes, to'ni hamma yo'g'i joyida, xudo xolasa, mana. Kelaverasizlar. Lokatsiyalar tashlab berilaveradi. Xudo xolasa, mana toza narsa olaman. Zotga qilaman deganlarga qo'chqorni ham shu zotga tozalaridan, turlaridan bor bu yerda. Oxirigacha kuzatib turinglar, chiroyli qilib ko'rsatamiz sizlarga. Bularni оптом iga, obunachilar, hop, 7 million 800 dan deyapmiz, ozmoz xayrini ham qilib beriladi, mana. Hammasi toza narsalar. Mana ishqibozlar, выбор ko'p, obunachilar. Tepa qo'rg'onda eng katta qo'ra, xudo xolasa, kelaverasizlar. Masjid ko'chada 300 metr u yoqda. Mana yerda yirik sovliqlar ham bor, mana. Haqiqiy, mana yirik sovliq, bitta ikkita tuqqan sovliqlar, zotga qo'chqorlar hamma turidan bor. Xudo xolasa, mana yerda ham yirik sovliqlar bor, mana. Toza hammasi. Xudo xolasa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana qoralardan desalar ham qora arasha, hammasidan turli tumanidan bor. Mana yegan sovliqlar, afg'on, qo'chqor, mana sovlig'idan hammasidan, xudo xolasa, bor, mana. Bemalol aloqa qilsalaring, obunachilar, lokatsiya tashlab beriladi, kelib ko'zimdan ham ko'raverasizlar. Mana toza qo'ylar ham bor, mana qaranglar. Jonivorlar boqsangiz tozasidan boqing, obunachilar, mana. Xudo xolasa qo'chqor zo'rini qo'shasizlar, zo'r bolani olaverasizlar. Bu yerda o'sha, xudo xolasa, выбор ko'p. Mana yerda gigant, mana bunaqa sovliqlar ham bor, obunachilar, mana qaranglar, o'ta yiriklari, mana. Mana bunaqalari ham bor, mana. Xudo xolasa puli yengil, birinchi qo'l оптом joy. Kelaverasizlar. Xudo xolasa. Mana toza qo'zilar. Jonivorlar qaranglar. Xo'p. Mana bunaqa toza, sifatli zotga qo'y qilaman deganlar bizni kanalga obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xudo xolasa bizda har doim bo'ladi. Obunachilar, mana qo'ylar qaranglar, qo'chqorlarni, toza qo'chqorlar. Mana bitta-bitta tashlab qo'yinglar. Xudo xolasa to'rtta to'rtta sovliq qilib, mana qo'chqordan ham bittadan tashlab qo'yinglar. Yaqinda mana buni ajratib olaman desangiz, obunachilar, 1000 dollardan ham bo'lmaydi. Xo'p, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, bizda tozasi и birinchi qo'l оптом yertidan olasizlar. Toza qirg'izni qo'yini olasizlar. Bishkekda. Xo'p, videolarimiz atagamchilar bo'lsa, oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalaring chorvalaringga mana shunaqa toza narsalar 100 vosh, 200 voshdan bo'lib ketaversin. Bizni kuzatishda davom etinglar, biz sizlarga chiqarishda davom etamiz.